Agarda kredit olgan shaxs vafot etsa, uning krediti bekor bo'ladimi? Demak do'stlar, diqqat qilamiz, tushuntiraman. Agarda kredit olgan shaxs vafot etsa, uning krediti merosxo'rlariga meros tariqasida o'tadi. Ya'ni bu degani, agar vafot etgan shaxs o'zidan biron bir mol-mulk qoldirsa va bu mol-mulki farzandlariga meros tariqasida o'tadigan bo'lsa, uning krediti ham farzandlariga meros tariqasida o'tadi va uning merosxo'rlari ushbu kreditni to'lashi kerak bo'ladi. Agarda kredit olgan shaxs vafot etganidan so'ng o'zidan biron bir mol-mulk qoldirmasa va uning nomidan biron bir mol-mulk bo'lmasa, uning krediti merosxo'rlariga, ya'ni farzandlariga meros tariqasida o'tmaydi va bu kredit to'lanmaydi. Bu kredit umidsiz qarz sifatida qaraladi va shu sababli bu kredit to'lanmaydi. Shunday ekan, hurmatli obunachilar, o'z huquqlaringizni biling. Agarda sizga ham meros masalasida va kredit masalasida advokat xizmati kerak bo'lsa, bizga murojaat qiling va biz bu masalada sizga yordam beramiz.